Alayhissalom osmondan hamma farishtani yer yuziga birga olib tushadilar. Ertalabga qadar ular duoda turadilar. Ertalab bo'lganda hammalari osmonga ko'tariladi. Duolari nima bo'ladi? Shu kuni ibodat qilib duo qilganlarni duosini qabul qilishligini so'rab Allohga duo qiladi. Men tayyorgarlik ko'rish deganda mana shu jihatlarni e'tiborga olib aytyapmanki, hozir uyingizda ozgina bir marosim ihson qilsangiz, bir oy uni ta'mirlashni boshlaysiz. Tozalashni boshlaysiz, axlatning chiqindilarini olasiz. Mehmonlar agar noziyroq mehmon, amaldorroq mehmon bo'lsa bormi? Jonimizni beramiz. Lekin farishtalar tushar ekan azizlar. Uyimizni pokiza qilaylik. Farishtalar nopok joyga tushmaydi.